Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Usuniy kanali. Do'stlar, bu galgi videoroligimizda biz sizlarga kerakli va manfaatli bo'lgan bitta ma'lumotni ko'rsatib ulashmoqchimiz. Bu ma'lumotlar albatta uy sharoitida qilsa bo'ladigan, o'zingiz ahlingiz yetadigan ma'lumotlar, ustalar uchun aqllilik qilishmas. Marhamat, videorolikni ko'rib tomosha qiling. Videorolik sizga ma'qul kelgan bo'lsa, bitta like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xullas, ertalabda Gentle avtomobilni olib kelishdi. Mashina peribo'y qaltirab ishlaydi. Avtomobilni kompyuter diagnostika qilganimizda faqat kalena val bilan toplama sistemasiga ошибка berdi xolos. U ham berib o'tib ketgan. Hozirgi holatda unaqa ошибкасы yo'q. Silindrlarni hammasini tekshirganimizda, silindrlar hammasi kompressor joyida, switchlar joyida. Faqatgina avtomobilimizning asosiy aybi radnoy bobinasi mushtuk ustidagi switcha provodasi bo'ladi. Ana shu mushtugi vaqtida almashtirilmaganligi sababli uni ichi yomon bo'lib ketgan mana. Qo'rayib, dabdara bo'lib ketganligi uchun buni shu bobinani yon qismi mana yorilib ketgan mana. Jahonroq ko'rinyapti. Shu yon qismi yorilgan va yonga chaqishda boshlagan. Bu avtomobil o'sha 3 ta silindrda yurgan, 4 ta emas. O'shani hisobiga peribo'y ishlab, qaltirab, mashina yaxshi tortmasdan, texotda yaxshi ushlanmaydi. Agar sizlarda ham mana shunaqangi holat bo'ladigan bo'lsa, bir xilda chek yonadi, bir xilda yonmaydi. Har bitta bobina mashinani yurgizib qo'yasiz, tepa kirishgani ochasiz, shtekada bitta-bitta nomiga sug'urasiz. Motor o'zgardimi joyiga tiqasiz, yana sug'urasiz, o'zgardimi joyiga tiqasiz. Sizda qaysi holatda, qaysi bobinada o'zgarmasa, buni sug'urib turib tekshirasiz. Bobina, switcha provoda yoki klapanni kompressor yo bobinani havo sug'uradigan saniylarni tekshirib chiqasiz. Bu avtomobilimizda asosan bobina kuygan bo'lib chiqdi. Ya'ni tepa tomonda ham mushtuk vaqtida almashtirilmaganligi uchun uni yoriq paydo bo'lgan betda o'shani hisobiga bobina yonga chaqib o'rgan. Hozir yangi bobina. Boshqa yangi bobina olib keltirganmiz. Uni uстановка qilib, keyin mashinani motorda ishlash holatini ko'rsataman. Yangi bobinamizni hozir bunga uстановка qilib olamiz. Shadoviy yuzingchi. Motor stabil holatga keldi mana o'zini texot yaxshi ishlaydigan holatiga. Kelganda bitta silindr ishlamaganning hisobiga 1, 2, 4 ishlagan holat, buni 3 ishlamagan. O'shaning hisobiga motor qaltirab ishlab, texotda yaxshi ishlamaydi, tortish pasayib ketadi. Keyin bu narsani vaqtida to'g'rilab olmasangiz, nimaga, porshillarga, pastdagi vallarga ham anchagina ziyon keltiradi. Xullas do'stlar, sizlarga o'chirib tur. Xo'p, tushuntiraylik degan umiddaman. Shu bitta-bitta sug'urib ko'rasiz. Qaysidirida o'zgarish bo'lmasa, tekshirasiz, sug'urib ko'rasiz. Bobinani tekshirasiz birinchi. Bunaqa yoriq bo'lmasligi kerak. Mushtuklar ichi toza holatda bo'lishi kerak, yaxshi holatda bo'lishligi, ichi ko'rinib turishi kerak. Agar bunisi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, switchani tekshirasiz. Yo kompress, yo shu injektor sanligida havo so'rib qo'ysin, shunaqa holat kuzatiladi. Bu yerda asosan 75% bobinadan chiqadi. Shuning uchun buni odam o'zi qilsa bo'ladigan holatligi uchun sizlarga ko'rsatib, tushuntirib o'tyapmiz do'stlar. Agar videorolik sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, manfaatli bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling do'stlar. Rahmat sizlarga.